Qachongacha o'tmishdagi foydasiz dorilar bilan davolanish mumkin? Shunga o'xshash savollar ko'pincha sobiq Sovet Ittifoqi davridagi dori vositalari haqida boradi. Xususan 2007-yilda Validol isbotlanmagan samaradorlikda ayblangan. Shu bilan birga millionlab odamlar uni hayotlari davomida ishlatishadi va bu ularga yaxshi yordam berishini da'vo qilishadi. Validolni qanday qilib to'g'ri ishlatish kerak? Bundan foyda bormi? Va kim bu doridan foydalanmasligi kerak? Bu haqida navbatdagi videomiz orqali ma'lumot beramiz. Eslatib o'tmoqchiman, bizning kanalimizni obuna bo'lmagan tomoshabinlarning 73% tomosha qilar ekan. Obuna bo'lmasdan tomosha qiladiganlardan jamoamizning mehnatini qadrlab, obuna bo'lishingiz va qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'yishingizni iltimos qilamiz. Eng sifatli va eng ishonchli faqatgina Doktor Uz YouTube kanalida. Validol qachon biz uchun foydali bo'ladi? Agar spazm to'satdan boshni siqib qo'ysa va yurakda chimchilovchi og'riq paydo bo'lsa, nima qilish kerak? Keksa odamlar sizga validol tabletkasini ichishni maslahat berishadi va bu haqiqatan ham muammoni hal qilishi mumkin. Lekin har doim ham emas. Keling, ushbu dori qachon samarali ekanligini aniqlaymiz. Validolning ta'sir qilish prinsipi shilliq qavatning tirnalishi bilan bog'liq. Buning uchun preparatning bir qismi bo'lgan mintol javobgardir. Bu gistaminlar qon tomirlarini kengaytiradigan moddalar ishlab chiqarishni rag'batlantiradi. Shunday qilib, spazm yo'qoladi va bosh og'rig'i kamayadi. Qon tomirlarining kengayishi bilan endorfinlar chiqariladi. Ular ham og'riq qoldiruvchi ta'sirga ega. Yurak uchun qon tomirlarining kengayishi muhim ahamiyatga ega, chunki u mushakni qon bilan to'yintirishga imkon beradi. Shuning uchun validol ko'krak qafasidagi yoqimsiz sanchiqlarda samarali hisoblanadi. Ammo yurakdagi bu og'riqlar oddiy hol emas. Gap shundaki, ba'zida u stenokardiya bilan birga kuzatiladi. Va validol bunday vaziyatda, ya'ni stenokardiyada, asabiy yoki jismoniy kuchlanish sabab bo'lganda samara beradi. Yurakning tizimli kasalliklarida validol muammoni hal qilishga yordam bermaydi. Validolning 3-chi doirasi boshqa dorilarning qon ta'sirini blokirovka qilishdir. Buning uchun validol nitroglitserin qabul qilishda samarali bo'ladi, chunki u bosh og'rig'iga sabab bo'ladi. Validolni qo'llashning 4-chi sohasi esa asab tizimining noto'g'ri ishlashidir. Stress, asabiylashish, katta ruhiy stress, nevroz va neyrotsirkulyator distoniya validolni simptomatik qo'llash ko'rsatiladigan tashxislardir. Uni qo'llashning oxirgi sohasi esa harakat kasalligi va unga hamroh bo'ladigan ko'ngil aynishidir. Hurmatli do'stlar, bugungi kunda internet oqimini boshqarish juda ham qiyin, lekin salomatlik borasida gap ketar ekan. Buni bajarish juda ham muhim. Farmatsevtik kompaniyalarning reklamalari orasidan kerakli dorilarni qanday tanlash mumkin? Qanday qilib kimyoviy preparatlarning salbiy ta'siridan o'zimizni himoya qilishimiz mumkin? Xalq tabobati orqali davolanish mumkinmi? Bularning barchasi haqida batafsil kanalimiz orqali ma'lumot berib boramiz. Bizga obuna bo'ling va sog'lig'ingizni asrang. Endi esa mavzuga qaytsak, qanday holatda validol samarasiz hisoblanadi? Muhimi, validol tizimli foydalanish uchun samarali dori hisoblanmaydi. U biror kasallikni paydo bo'lishiga ta'sir qilmaganligi sababli davolay ham olmaydi. Ushbu preparatning ta'siri uning tarkibiy qismlarining xususiyati bilan bog'liq, ya'ni muammoning refleks tomoniga tegishli. Shuning uchun validol faqat vaqti bilan va faqat simptomlarni bartaraf etish uchun ishlatilishi mumkin. Agar surunkali og'riqlar bo'lsa, validol yordam bermaydi va sizga boshqa samarali dori kerak bo'ladi. Validol shuningdek kuchli og'riqni bartaraf etishga yordam bermaydi. Ushbu dori gipertoniyani davolash uchun ham foydasizdir. Tomirlarning kengayishi bosimning qisqa muddatli pasayishiga olib keladi, ammo uni doimiy ravishda normallashtirish mumkin bo'lmaydi. Qarshi ko'rsatmalar haqida gapirsak, validolning afzalligi uning qarshi ko'rsatmalarining minimal ro'yxatidadir. Homiladorlik, 2 yoshgacha bo'lgan yosh bolalar, preparatning tarkibiy qismlariga nisbatan murosasizlik va gipotoniya. Shuni ham yodda tutish kerakki, validol tarkibida shakar mavjud va shuning uchun diabetga chalinganlar uchun u zararli bo'lishi mumkin.
Bu haqida nima deb o'ylashingizni esa bizga izohlarda yozib qoldiring. Agar sog'lik va uzoq umr ko'rish haqidagi boshqa videolarimizni o'tkazib yuborishni istamasangiz, kanalimizga obuna bo'ling va qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ying. Xayr azizlar, Doktor O'z kanalida ko'rishguncha.